Oy! Sendir! Akili kuchukka o'xshab. Ya oshirib yuboryapsan. Давай! Yaxshilab! Bo'ldi qilsalaringchi. 2 kundan keyin to'yim. O'shani maslahatiga yig'ildik o'zi. E tupur demay to'yingga. E pol yalashdan o'ynaysanmi? E, muhim emas xatti yalash. Go, go demay. Давай! Давай. Ey, kuchukcha. Botir o'rtog'imiz-ku. Yala, yala, sandek o'rtog'im yo'q. Bo'l tez tez. Iflos. Любой shart berishdan o'ynaysanmi? Aytish yo'q. Ha, Ahmad aka, takosh qilyotgandim. Sizni ham og'zingiz tegsin degan edim. Vau, qo'ling ham shirin, o'zing ham shirin. Faqat hozir og'aynilarim bilan birgamanda kech payt yo'lim tushsa kirib o'taman. Yigirma. Xo'p, hali mani otishim bor-ku. Ne vahima qilasan, ha? Давай ko'raylik. E, to'g'ri uradimi, kassoy? Ber shartingni. Hozir hozir o'ylab oling. Birinchi o'ylayman, keyin aytaman. San qilasan. E, menga qara. Shundoq chiroyli qiz. Qanaqa qilsang yerga tegyapti? Ana meni mandan olsanmi? Yo'q, aytaman-da. Xullas, shart tayyor. Et. Eski qizing bor-u, Azim. Ana suyuq oyoqmi? Xullas, qara. Telefon qilasan. Mani kechir. Seni sog'indim. Imkoni bo'lsa orqaga qayt deb aytasan. Kerak emas, уже bir yil bo'ldi. A nima qildi? Likillagan qiz bo'lsa, o'shani deb mahallada obro'yingdan tushib ketdi. Yo, obro' qayerdan tushadi bu kichikchaniki? E, yopay tort meni. Qisib o'tirsana. Ey, yutqizdingmi? Qilasan. E, qilaman, qilmayman Давай, demayapman. давай, qil tez tez. Mani kechir, seni sog'indim, iltimos orqaga qayt. Doston aka, mani qutqaring! Oy, telefonga nima aytaydi? Qaramaysanlarmi? Qayerdan oldi bu telefonini? Kim bu Doston ekan? Gapir! Bu mani yigitim. Xo'jayiningni hamma rasm videolarini tashlab berganman. Agar menga bir nima bo'ladigan bo'lsa, baribir tarqaladi. Ey! Voy, onangni quvvatdimi gaplash? O'zing gaplash. San boshlading-ku gaplash. Sani qizingmi? Qizil libos qo'y bo'ldi. Nega siqilasan? Qaysidir o'ynashi bilan birga bo'lsa kerak-da. E, jonga tegding-ku san. Qanaqa bo'lsa ham oldin men gaplashganman shu qiz bilan. E, qivurar ekanda. Alo! Ö, menga qara. Qatta bo'lsang ham bir soatda topib olamiz.